er xotin uxlab yotsa yarim kecha uchta eshikni qo'ng'iroq jiringlabdi-yu. Xotin yugurib turib, turing yerim keldiradi desa eram yugurib qo'rqqan o'zini 7-chi etajdan pastga otibdi-yu. Shunday tushgan, ertalab banisada turganmish. Tinchi deymi? Desa eram gipslada o'lmay qolgan. Xotin kallang bormi debdi. Aman ering man u debdi. Eringga ham erim keldi deydimi debdi. Xotin ham shunday qarab, bu gapingiz ham to'g'ri dadasi, lekin siz nimaga o'zingiz 7-chi etajdan otdingiz deymiş. Zivonak cho'kan kim ekan desa, zivonak emas ekan, savajiringlabdi butunlik deymiş. Er xotin bozordan ketyapsa, er xotinga qarab, anavi erkak senga tinmay qarayapti, tinchlikmi xotin, ko'zini uzmayapti desa, xotin ham shunday qarab, jinnimi siz dadasi, jinnilikingizni qarang. Manikeni u desa, yo, hali otini ham bilasizmi deymiş. Shogird ustozdan so'rayotganmiş. Ustoz, qadimda odamlar turmush o'rtog'ini to'ydan keyin kimligini bilishgan. Shu rostmi? Desa, ustozam, bilasanmi butam? Hozir ham shunday deymiş. To'ydan keyin bilasan kimligini. O'shangacha bilmaysan butam deymiş. Bir yigit, yani bir yigit emas, hozir ko'p bunaqa yigitlar. Ko'p emas u, borda bitta ikkita. Millionerni qiziga uylandi, juda ham boyni qiziga. Uylangan ekan. Shunday tursa, o'rtog'i bir kun shuni uyiga mehmon kelib o'tirib, choy ichib o'tirib, hali o'rtog'i do'stiga aytayotganmish. May qarang do'stim, tuppa tushuk zo'r chiroyli kelishgan bo'lasan. Nimaga bunga uylanding? Nima bo'pti desa, qara, birinchidan qilay. Ikkinchidan yurishlari nito. Unisiga tutoq. Nimasiga uylanasan? Xuniku desa, pichirlamay gapiraver, hech narsani eshitmaydi, karu deymiş. Er xotin uyda o'tirsa, haligi xotinni telefon ishlamay qolibdi. Padaringga nalat, batareykasi o'chib qolaveradi. Hech ishlamaydi, antenna yo'q deb. Dadasi, telefoningizni berib turing. Tinchlikmi xotin? O'ziniki bor-u desa, ishlamayapti-da. Berib turing-da, dugonamga telefon qilaveray desa, eram mayli, mana deb bersa. Xotin ham erini telefondan olib, dugonasini nomerini terib, shunday telefon qilsa, u yoqdan bir ayol ko'tarayotganimiz. Labbay jonim bormisiz deymiş. Sezganda dugonasi bu qilayotganini. Endi sezmay qolgan bu qilayotganini. Odam pazarniga telefon qilib, pazarnimi bu? Desa, pazarni. Tez kellaring iltimos, tez yetib kellaring debdi. Palon palon adresga desa, bo'ldi deb. 15 minutdagi yetib kelishibdi. Qarasa uy yonayotganimish. Uyni o'chirlaring desa, pazarlarimda 44 kishi, "Oka, uzuru, tez yetib keling" deganiz, biz taksi o'tirib kelyapmiz deymiş. Ana shu barcha erkaklar nomidan ayollarimiz uchun baxtli bo'lsin qo'shgani bilan. Yolg'izlikka qayrilmasin er. Umr nomlik yo'lning yarmida ayolidan ayrilmasin er. Yolg'izlik shum, yolg'izlik yomon. Yolg'izni dard qo'ymaydi omon. Yosiqdoshi, do'sti, mehribon jamolidan ayrilmasin er. Qilsin hovli elga berib to'y. Saksonlarda birga sursin bo'y, yondan o'tsa tanish va xushbo'y, shamolidan ayrilmasin er. Qulamasin qomati taxti, armon bo'lib qolmasin axti, farzandlarning onasi baxti, kamolidan ayrilmasin er. Biri yoqqa biri bo'lsin yeng, baxtlar ichra baxtli bo'lsin eng, aras qilmas bag'rimizni keng, kamolidan ayrilmasin er.